7 yetmagan 477 ni nechi pulga berib yuborasiz? Qanday o'rtacha? Assalomu alaykum. Yaxshimi? Yeymi? Ey, tog'ajon. Qalaysiz? Sog'ligingiz yaxshimi? 8 mingga beraman, 8 mingga. Oh, oh. Ketmanlar. 24. 24. Краска si. Краска si. 5000 yurgan. 5000 yurgan. Ha, ichlari ham чётко ekan, ama. Nechi pul ketadi akalar buni ichiga? Keyin вот kolonkalar qo'yib, кожаный qilib qo'yibdi salonlarini. Nechi pul ketadi mana shu holatga? Buni nechi pulga berib yuboramiz? 8 mingga. Ya kamaytirib bering. Gapirmang. Yo'q. 7,5 mingga berasiz, a? Bo'pti, 77 ga. 7ga bermadi. O'sha bermaganingizga berasiz, telefon qilishadi. Nomerni ayting. 97 917 77 8. Akalar, shu Damazni ichiga nechi pul ketadi? Ichlarni ko'rdilaring-ku.